Do'stlar, bugun sizlar bilan Pixel Gaming Crossing Beast bo'ladi. Bugun biza Crossing Beast bilan Granny kartani ikkinchi qismini olyapmiz. Qani unda go, do'stlar. Давай. Qani? To'xtab tur, pauza. Ha, bo'ldi. Yo'q, Ha, bo'ldi. Menimcha, seni yana topish qiyin bo'ladi. Sen крыса san. Buni 2x qilib yursa bo'lmas ekan tezligini. Necha sekin yuryapti demaylar. Nimagaki bu Chunki men Granny. Grannyman. Meniki bu Granny. Sen to'g'ri. Qayerdaligimni bilding-a? Jo'ta. Yo'q. Tezroq ehtiyotkorlik bilan o'ynash kerak. Nima ekan? Bundan keyin ko'rasan, meni topishing juda qiyin bo'ladi deb o'ylayman. No, Vault key bolalar nima edi? Esinglarda bo'lsa, nima eslab qo'yinglar. Kommentariyga yozib qoldiringlar, Vault key nima edi? Weapon key emas, Vault key. Menimcha Weapon key, Vault key deb qo'ygan shekilli desam yo'q. Mayli. Pixel Gaming ko'rib qolmasligi kerak. To'g'ri, Granny. Sa. Jo'ta meni ko'rganding-a? Yo'q, hali umuman ko'rmadim seni. Men Granny bo'lishimdan oldin ko'rdim oxirgi marta. Yo'q-a? Da. Ko'rmayapsan Pixel. Hamma joy qop-qorong'u. Zulmat. Kirka, yo-moyo, pickaxe nima qilib berardi bu? Tashqariga chiqaymi? Vault da, mana Vault key nima qilib berardi? Bo'ldi, esga tushdi. Esga tushdi. Pixel Gaming shundoqqina meni tepamda. I? Pastga qayerdan tushilardi? San aldayotgan bo'lishing ham mumkin. Ishonmasang meni videoimni ko'rib olasan o'zing. Qayerga qo'yib? San aytgansan-da, mana Pixel Gaming meni ko'rmayapsanmi degansan. O'shandan keyin sen yana bekingansan. Pixel Gaming to'g'risi aytdim, men tepam deding. Mayli, men qochib qutuldim. Da, mana Vault key qayerdaligini Tang'ilataverma. Men tinglayotganim yo'q, sen qilyapsan. Ana Nima qilib ting'latsa bo'ladi? Sen ana uni ipni yonidan o'tib ketyapsan, keyin bo'lyapti. Davay bolalar, shuncha shunaqa qiziq bo'lyapti, men qochib ketishim kerak. Qochishga bir qadam oldindaman, menimcha. Eshikdan qochaman deb o'ylayman, menimcha. 3 minutdan beri topolmayapman Pixel. Crossing Beastni. Crossing sichqon. Sichqon? Sal qarab qarab. Qayerdasan? Papalam, papalam. Ko'rurmidik-a? Ko'rurdik. Ko'ryapmiding? Pixel Gaming mana, mana men. Mana men. To'xta. Papalam, seni traktorlar Vyetnam. Meni boss deb o'yladingmi? Bosib bo'lding-da, biz boshqa joyga o'tib ketib qoldik. Playhouse key, нормально. Papalam, papalam, seni traktorlar Vyetnam. Ne gap? Давай, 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 men tutolmaysan, tutolmaysan, kal, kal, tutolmaysan, kal, kal, tutolmaysan, kal, kal. Shunaqa mazax qilishma, mayli bo'pti. Ha, bo'pti, men tutib beraman derdim-u, endi tutolmayman. Mayli, Pixel Gaming nima qilishimni bilasanmi? Qochaman. Qochaman. Serioz, qochaman. Ana, qochib ketdim. Shunaqa tepamdan o'tib ketyapsan, to'g'risi. Men yer to'ladaman, tan olaman. Yer to'ladaman. Lekin chiqmayapti. Ay, chiqmaydi-da, axir. Do'stlar, bu video sizlarga yoqayotgan bo'lsa, bitta omad. Конечно, ya. Давай. 8 minutdan buyon. Yo'q, jonim. Yo'q. Shu joyda, do'stlar, Pixel Gaming Crossom 5 nazoratda bo'lsanglar, bitta like bosinglar. Yo'q. Ha, endi o'ldirdim. Endi sizlar like bosinglar. Endi men hech qachon Granny bo'lmayman. Bo'pti, men birinchilik bo'lmayman. Endi keyin bo'lishing kerak. Yo'q. Damakidan. Yo'q. Mana men Grannyman. Damakidan. O'tgan safar men ikki marta Granny bo'lganman, ha. Men ham bo'lganman. Bo'ldi, boshlandi o'yin. Bu yoqqa kel. Qayerga ketyapsan? Exclamation mark. Whispers to you. Sound in foyer. Jonga tez opa bor-ku. Nega ko'rinmayapti? Bo'pti, qara, menga jiddiy yordam qil. Jiddiy yordam qil. Whispers to you. Qanaqa yordam? To'xtab tur, yordam qil. Bir joy qaramay bilolmayman mana. Bundoq qil, bunday qilib qarab qo'y mana. Qarang. Mana bunday qilib qarab qo'y. Mana bunday qilib qarab qo'y. To'xtab tur, to'xtab tur. Menga bitta yordam qilgan bo'lasan. Kel, yurchi. Iiii. Bitta ko'ray. Axir, Hozir. bitta ko'raychi. Mana. Qarang. To'xtab, ko'ray. Bo'ldi, oshna. Yo'q, Siz menga nima qilmadingiz, ha? Qara, bitta mana koordinatani ko'raman, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Va shu joyda, do'stlar, ko'ryapsizlar, Granny bizani Qayerga ketding? ko'rib o'ldirishga ozgina qoldi va biza qochib ketdik. Jonga tez opa bor-ku. Whispers to you. Sound in foyer. Sound in basement. Exclamation mark. Jonga tegdingiz Whispers opa. to you. Sound in basement. Qaranglar, endi bu videoni oxiriga kelganda mayli chiqib berishim mumkin. Lekin meni videoyim oxiri yo'q. Meni videoyimning oxiri bor. Meniki cheklanmagan. Shuning uchun chiqib bermayman. O'tgan safar ham chiqib bermaganman. Chiqib bermaganman? Ha. Просто omad kelib qolgan. Whispers to you. Sound in living room. Birov sen yerto'ladasan, topdimmi? Yo'q. Qayerdasan deymiz. Yerto'ladasan, ko'rib turibman-ku nikingni. Mana. Mana men nikingni ko'rib turibman-ku, aqlli. Pastdasan, suvni oldidasan, to'g'rimi? Yo'q. Men topdim. Ko'rasizlar, do'stlar, men крыса larga o'xshab qochib ketyapman Crossom 5dan. Agar videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar, isbotlash uchun kommentariyaga "крыса" deb yozib qoldiringlar. Mark. Whispers to you. Sound in foyer. O'zi qiziq suhbat bo'ldi, do'stlar. Iy, 5% zaryadkam qoldi. Meni o'ldirishing qiyin, o'ldirishing qiyin. Mayli, lekin haqiqatni gapiraman. Men haqiqat deyman. Давай. Chiqib ber, hatto men ham qo'ylavermay dedi, keyin men chiqib berdim. Bo'lmasa oxirigacha qo'ylatmoqchiman. Bundan oldingi videodachi? Do'stimligi uchun chiqib berdim mayli. Bekordan bekorga men chiqib berishimdan oldingi bir necha soniyalar oldingi videoni kesib tashlamagan. Televizor ko'rib o'tiramiz. Давай. Bir Ashtaqa bo'lib ketdi. Men o'g'lim 1:21:19. Ko'rasizlar, do'stlar, men endi qayerda turganimni ham aniq aytmadim. 1:21:19 dedim, aslida 1:20. 1:19:28 edi. Shu joydayam men крыса lik qildim. Do'stlar, chiqib beramikin, chiqib bermaymikin? Ozgina qiynaymizmi? Do'st uchun 1 soat yasha. O'lyaptim deganlardek. Xayr, sizlar bilan Crosson Pixel Gaming bo'ldi. Mayli, chiqib beraman. Xayr, 15 minut, 16 minut bo'lib ketdi. Xayr. Давай, manaman, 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 manaman. Xayr. Manaman, manaman, manaman. Tutolmaysan, kal, kal, tutolmaysan, kal, kal. Tutolmaysan, kal, kal. Chiqib ketdim. Tutolmaysan, kal, kal. Chiqib ketaymi? Keyin qaytib uni olmaymiz. Qaytib qo'yaylik. To'xta. Mayli, o'ldirib qo'y. Просто niking uzoqlashib ketdi mendan. A, yaqinlashyapti. Shundoq uni tepamdasan. Skeletni o'ldiraman. O'ldirasanmi? Qanday o'ldiraman, men hech ko'rmayapman. Menaman. Давай. Nihoyat. Granny His. Va nihoyat chiqib berdim. Yana bugun sizlar bilan birinchi Mayli do'stlar, bugun sizlar bilan xayrlashamiz. Mana shu meni o'tgan safar berib Ji? Men xayrlashanda bilaman. Crossin 5 ikkinchi qismini olayotgan ekan. Ha, mayli do'stlar, ha, mayli. Sen Sen Granny bo'lasan. Bundan oldin men birinchi bo'lgandim Granny. Bundan oldin men birinchi Granny bo'ldim. Men chiqib ketaveram. Chiqib ketaveram. Da? Ha? O'zing bilasan. Chiqib chiqib ketaman. Chiqib ketaveram, aniqmi? O'zing bilasan dedim. Chiqib ket demadim. Xayr do'stlar, Crossin 5 yo'lini qizg'anda. Cross kommentariyaga Crossin 5 deb, Crossin 5 qizg'anchiq deb yozib ketinglar. Men mana shundan bilib olaman, bu videoni oxirigacha ko'rdinglarmi yoki yo'qmi. Ha, Crossin 5 qizg'anchiq. Bu meni hali sonini kirmabdi. Crossin 5 qizg'anchiq, Crossin 5 qizg'anchiq. Ko'rib turaman. Ey, Hayır. Evet. Evet. Hı? Bunu bakın güzel. Hadi yapalım. Xayr do'stlar, bugun sizlar bilan Pixel Gaming Crossin 5 bo'ldi. Bugun biz sizlar bilan Granny kartani ikkinchi qismini oldik. Bu videoni montaj qilib bo'lib va YouTube'ga joylayman. Iltimos, like va obunani bosib qo'ying. Yozni oxirigacha 1K bo'lishimiz kerak. Давай do'stlar, sizlar yoraverasizlar.